Shunday mato ko'rsating, u matoni kiyganda opalarimiz yanada chiroyli ko'rinsin. Bo'ldida, videoni oxirigacha ko'rib bitta layk bosib qo'ying, sizni yanada chiroyli qiladi. Ko'rishlaringiz mumkin, нежный Dubay bolgar po'mboqchamiz kelgan. Sifat o'ta go'zal, havo o'tkazadigan variantidan, o'sha issiq havolardan bemalol kiysalaringiz bo'ladi. Bu rangchasini qarangizlar, och feruza rang, hoji onamlarga, yosh opa singillarimizga ham birdek ketadigan rang. Hamma opalarimizni rangini ochadi. Toshlari ham uncha ko'p emas, lekin ancha богатый turadi. Bu matomiz sizga yoqqan bo'lsa, tez tanishlaringizga jo'natib bitta layk bosib qo'ying, opajon. To'q malina rangchasi, фиолетовый tobim tovlanadi. Yosh opa singillarimiz, kelinlar uchun anor rang, to'q anor rangchasi вообще chiroyli. Eng trendga chiqqan ranglardan сиреновый rangchasi ham keldi, opajonlarim, yonishini qarang. Bu matamiz narxini bilmoqchi bo'lsangiz, Zilon matolarga obuna bo'lib, kommentariyada "chiroy" so'zini yozib qoldiring. Men sizga kelishtirilgan narxini jo'nataman. Bu matoni birinchilardan kiymoqchi bo'lsangiz, mana shu yerda nomer qoldiraman, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. 12 ta viloyat xohlagan tumaningizga shaxsan o'zim yetkazib beraman. Chiroyli kiyinib yuring, obuna bo'lish esdan chiqmasin.